Kasmada penoblok ishlab chiqarishini bilarmidingizlar? Sanjar kasmada penoblok ishlab chiqarish uylarida boshlabdilar. Hozir size video davomida penoblok ishlab chiqarilishi icha aytib o'tamiz. Qani ketdik. Turgan penobloklarimiz sifatini kelsak, yine 2 günlük, 3 yillik penobloklar yine ko'raverasizlar polni. Yine polni. Yine barmoq kirmaydi. Buni markazi 500 markada chiqarib o'tibmiz buni 500 markada. Yine barmoqni ko'raverasizlar. Yine buni samorezat ko'rsak ham bo'ladi. Yine zo'rlar penoblok sifati. Polni devorlar tomoni ilaverasiz. Yetkazib berishga keladigan bo'lsak, 50 blokdan ziyod blok oladi ular shaharning ichine hamma yerine bесплатный yetirib beramiz. Shahar nerede shahar ichi bo'lsa. Bu latok bo'ladi. Bu yine. Buni ham qachon kelib turibsizlar. Bu sifati zo'r, yana barmoq kirmaydi. Buni primishkalar ustine keyin sesma poyezdlari ishlatiladi bu. Apalakka sapalakka kerakmi? Buni urib turib, ichine 2-3 armatoni qo'yib turib, bu quyib beraverasizlar. Bu o'zimiz ugullarning kolonnasi bo'ladi bu. Buni ishida 4 armatonni berib, ishidan quyiladi bu, ugullarga qo'yiladi. Buni ustalar o'zlari biladi. Kelsangizlar yana aniqroq ma'lumot beramiz bularga. Bular ugulni keyin bularimiz yana Buxoroni el bostirib, zo'r Buxorodan kelib turibdi. Eng zo'r el bostirlardan. Keyin sementimiz Navoiyniki. Osh mahsulotida ishlatibmiz 500 marka. Jo'ralar bu blokimizning razmeri imundisi 20 bo'ladi, imundisi 30, uzunisi 60 bo'ladi mana. 20, 30, 60 deb aytiladi razmeri. Standart razmeri. Lokatsiyamizga kelsak, lokatsiya Billur to'yxonani yonidan Temkaga yetmay o'ngga burilasizlar. Shu o'rtaga kelib telefon ursangizlar, adresini tushuntiramiz.